Fuqarolar emas, hujjatlar harakatlanadi shiori ostida tashkil etilayotgan tadbirlar xalq og'irini yengil qilish, davlat xizmatlari ko'rsatishning milliy tizimini mohiyatini keng ommaga targ'ib qilish kabi maqsadlarni o'z ichiga olgan. Aynan bu boradagi sa'y-harakatlar respublikamiz bo'ylab keng targ'ib qilinmoqda. Joriy yilning o'tgan qisqa vaqt ichida fuqarolarga 46385 ta davlat xizmatlari ko'rsatilgan. 70 ming nafarga yaqin tadbirkor sayyor davlat xizmatlarini ko'rsatish jarayonida ro'yxatdan o'tgan. Ishchi guruhi yo'l olgan navbatdagi manzil poytaxt viloyati bo'ldi. Toshkent viloyat hududi qariyb 16000 km kvadrat. Aholisi 3 millionga yaqin. 2018 yil boshidan buyon 6941 nafar tadbirkor davlat ro'yxatidan o'tgan. 2017 yil yakuni bo'yicha tahlil qilsak, ishbilarmonlarning hududiy yalpi ichki mahsulotdagi ulushi 57.3% ni tashkil qilgan. Ko'rsatilayotgan davlat xizmatlari hamda yaratilayotgan qulay shart-sharoitlar sabab tadbirkorlik subyektlari soni yanada ortishi hamda hududning infratuzilmasi bundan da rivojlanishi kutilmoqda. Ishchi guruh tomonidan nafaqat tuman markazlari, balki olis tog'li hududlar aholisiga davlat xizmatlarini ko'rsatish, ushbu muassasalarga murojaat qilish madaniyatini shakllantirish, yaratilayotgan qulayliklarni xalqqa yetkazishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Elektron shaklda ishimizni bitirib beribdi. Undan tashqari faqat tadbirkorlarda emas, fuqarolarga ham juda ham o'zgarishlar bo'ldi. Qisqa muddatda hal bo'yaptida. Vaqtni tadbirkorlikka innovatsion yo'lga, ya'ni ko'proq g'oyali narsalar o'ylab topishga vaqt sarflayapdik. Biz 2 oy mobaynida 200 dan ortiq tadbirkorlik subyektlarini ro'yxatga oldik. Shundan 30 dan ortig'i sayyor ro'yxatdan o'tish tartibida ro'yxatga olindi. Shu bilan bir qatorda 269 dan ortiq davlat xizmatlari ko'rsatildi. Nomdanak qishlog'i Parkent tumani markazdan 27 km uzoqlikda joylashgan bo'lib, markazga yetib borish uchun fuqarolar 1 soatga yaqin vaqt sarflaydi. Hududda tashkil etilayotgan sayyor davlat xizmatlari bu boradagi qiyinchiliklarni bartaraf etishda muhim omil bo'lmoqda. Ayni paytda davlat xizmatlari markazlari hududiy sektorlar bilan hamkorlikda ish olib boryapti. Unda odamlarni uzoq vaqt davomida o'ylantirayotgan muammolar joyida qisqa muddatlarda hal etilmoqda. Kelganlar uchun rahmat. Men sog'lig'imdan mazasi yo'q. Kirib mana uyga kelib batalishdan hammasini tasdiqlatib ketasizlar. Oldinlari o'zimiz juda ko'p yurardi ketidan. Bir oy ham ishlasa emas edi. O'sha ishlarimiz ancha qiyinlashardi. Mana Xudoga ming qadr shukr. Ukamizni nomiga, mana Usmon Bahromni nomiga uyni hadya qildik. Shuncha yildan beri qiynalib ololmay, anaqa metrkami, anaqalarini, bolalarimni tug'ilganlik haqida guvohlik nomasini ololmay yurganimda mahallaga murojaat qilgan edim. Mahalladagilar yordam berib FHDOga murojaat qilib, ular hammasi yordam berib tiklab berishdi. Rahmat ularga. Olib borilayotgan ezgu ishlarning tub mohiyati inson huquq va manfaatlarini ta'minlashdir. Bu kabi targ'ibot tadbirlari, fuqarolar bilan muloqotlar respublikamiz bo'ylab davom ettirilmoqda.